Burun bitishi. Nima uchun mani burnim bitadi? Burnimga tomchilar tomizsam bo'ladimi? Burnim allergiyani hisobiga bityaptimi yoki shamollash hisobiga bityaptimi? Birinchidan, ikkinchidan, qanaqa qilib ajratib olishimiz mumkin? Allergiyaga xos belgilardan uchta belgisi bor: burun usti qichishi, rangsiz surkalishi, aksirish. Ko'pincha allergiya holati bu mavsumiy holat bo'ladi. A shamollash ham, bu ham mavsumga bog'liq joyi bor. Sovuq qochishdan yozda ham bo'lishi mumkin, muzdek suv ichishdan. Bu qisqa vaqtli bo'ladi. Har doim ham haligi tana harorati ko'tarilishi bilan ham kechadi. Shamollashga bog'liq burun bitishi. Bu eng yengil, eng qisqaroq yo'li ajratish. Birdan ikkinchisini ajratib olish uchun eng avvalo o'zi mutaxassisga murojaat qilishimiz kerak. Endi ikki holatda ham burunga burun ochuvchi tomchilarni ishlatishimiz mumkinmi, yo'qmi? Mana shu narsa qiziq. Ayrim insonlar aytadiki, burunni nafasni ochuvchi tomchilarni ishlatganimizda o'rganish bo'lib qoladida, o'rganish bo'ladi. 7 kun, 8 kundan oshuv tomizilganda o'rganish bo'ladi. Burunni qurishiga sabab bo'lishi mumkin. Mana shu holatlarni ertaroq bartaraf etish uchun sizda mana shu aksirish, burun bitishi yoki burundan rangsiz suv kelishlari bo'layotgan bo'lsa, siz zudlik bilan shifokorga murojaat qiling. Chunki har bir kuningiz, burunga tomizayotgan tomchingizni har bir kuni chegaralangan. Boshqa tomondan chegaralanmagan bo'lsa ham, bu sizni shu berilayotgan, tomizayotgan tomchilarga o'rganib qolish oldini olgan bo'lasiz, bartaraf qilgan bo'lasiz bir tomondan, ikkinchi tomondan o'z vaqtida mutaxassis tomonidan belgilangan davo, ya'ni kerakli davoni olgan bo'lasiz.